Assalomu alaykum, hurmatli kanalimizga a'zolari. Mana sizlarga hozir retikula bilan tanishtirib o'tmoqchiman. Retikulata mana gigantskiy uletka. Mana katta uletka mana. Mana shunaqa katta bo'ladi. Bundan ham katta bo'lib o'sadi. Bular 20 sm-gacha o'sadi. Tuxumlari ham katta-katta bo'ladi bularni. Tuxumlari ochilganda почти 1,5 sm, 2 sm-gacha bo'ladi. Bularni obdon katta qilib, keyin tuxumlatganingiz ma'qul. O'shanda ulitka tuxumlari ham katta-katta bo'ladi. Tuxumlarini mana mana shu mamitiga teshikchani ichidan ko'rishingiz mumkin, lekin bu hozir ulitka mana homilador emas. Hozir ochmayapti. Lekin bu teshikchasidan tug'maydi. Tuxumini mana bu yerda 5-inchi shoxi bor. Bularni hali 5-inchi shoxi rivojlanmagan. Bu hali kichkina. Mana bu yerda. Mana mana shunaqa joyda 5-inchi shoxi bo'ladi. Kichkina teshikcha turibdi, ko'rasizlar. Teshigi ham ochildi mana. Mana hali homilador emas. Bu hali kichkina. Ichida hech narsasi yo'q. Mana shu oralig'ida mana ichidan tuxumlarni ko'rishingiz mumkin. Tuxumini mana mana shunaqa joydan qo'yadi. Bu qo'rqmaydigan ulitka bu ham, xuddi pantarkaga o'xshab, terapiyaga rosa yaxshi. Katta ulitkalar asosan badanga qo'yiladi, oyoqqa, qo'lga, belga, yelkaga, qoringa, ko'kragiga qo'ysangiz bo'ladi katta ulitkalarni. 5 sm'dan to 8 sm'gacha yuzga qo'ysangiz bo'ladi. Mana ulitkalarim kalchini mazza qilib yeyishadi. Hozir sizlarga ko'rsatdim qanaqa yeyotganini. Oldin videolarimda ham kuzatib borgan bo'lsangiz. Qamatganini, tuxum qo'yotgani hammasi haqida ma'lumotlarni ko'rsatib o'tganman. Yana ulitkalar haqida qanaqa ma'lumotlar qiziq bo'lsa, bemalol kommentariyalarda yozib qo'yishingiz mumkin. Qo'ldan kelgancha javob berishga harakat qilaman. Bu hammasi sotuvdagi ulitkalar. Agar yoqib qolgan ulitkalar bo'lsa, zakazlab bersangiz. Dostavkalarim bor, O'zbekiston bo'yicha dostavkalar bor. Videolarim yoqayotgan bo'lsa, layk qoldirish esingizdan chiqmasin. Voy, mana bu ulitkani ko'rsatdim. Juda ham chaqqon ulitkalar. Ulitkalar o'lchanayotganda tosh o'lchanadi, tanasi o'lchanmaydi. Mana mana bitta hozir ulitkamni ko'rib turgan bo'lsangiz, mana mana ulitkam. Ko'rasizlarmi, uni chiqqanda tanasi juda ham uzun bo'ladi bularni. Shuning uchun toshni o'z o'lchanadi. Videolarimni kuzatib borsangiz, hammasi haqida ma'lumotlar berib o'taman. Qanaqa o'lchamlari haqida, yana nimalar ovqatlar yeyishi haqida. Shuning uchun savolinglar bo'lsa yozib qoldiraveringlar. Savolinglar be'tibor qolmaydi, hamma savolga javob berishga harakat qilaman.